Beşiyalarımızın tamamı hürmetlik vatandaş. Bugün Kislağa 2023 yıl 2. ayının 1. günü. Haftaga Perşembe vatandaş. Şimdi bunun dikkat kılırsanız 2 günden beri sözlevatımız. Sezgör bir vakitte. Mavzu. Prezident Vladimir Putin yine ora koludu. Xi Jinping korkuşqa başladı. Mavzula haber 2. ayının 1. günü Venvitor beti ilan kılındı haber. Bundak başlandı. Rusya Federasyası Taşqi İşler Ministerligi bundak görsetdi. Rusya Prezident Vladimir Putin'nin teklifi boyunca Cumhuriyet'in reisi Xi Jinping Muşa ayda Ukrayna alayda harbiy hareket kullanğanlıqның 1 yıllığı paytida Moskvani ziyaret kıldı. 2. ayının 1. günü Cumhuriyet Taşqi İşler Ministerligi bayanatçısı bu iş doğrusida bir nima demedi. Rusya Sunniy Emra agentligi 1. ayının 30. günü haber kılıp mundaq ko'rsatgan. Rusya Taşqi İşler Ministerligining dalillashicha Prezident Vladimir Putin Xi Jinpingni bu yil bahorda Rossiyaga davlat ishlar ziyorat qilishga taklif qildi. Hamda bu qatimqi ziyorat bu yil Rossiya Jungo munosabatida yadroliq voqea bo'lib qoldi. Biz bosh tutunigillarni sizlarga so'zlaganliksiyada intayin zo'r voqea bo'lib qoldi. Voqea bo'lib qoldi. Mayada endi bugun nima debdi? Reis Xi Jinpingning Moskva ziyorati yadroliq voqea bo'lib qoldi. Bu yerda bir cheklama va bu cheklama zamon cheklamasi va vaqt cheklamasi. Vaqt harakat bilan birlashganda zamon tusiga ega bo'ladi vatandosh. Şuna hozir demak Reis Xi Jinpingning bu qatimqi ziyoratida qandaqdir bir masala bo'yicha oxirgi chek yetib keldi deb tushunsangiz bo'ladi. Bayonotda yana mundaq ko'rsatildi. Jungo Kompartiyasining diplomatiya ishlariga mas'ul yuqori darajalik amaldori Wang Yi 2. ayda Moskvani ziyorat qildi. Ve Xi Jinpingning Moskvani ziyorat qilishiga tayyorlik qildi. Navbatda Beijing bu xabar to'g'risida bir nima demadi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin o'tgan yil 12. ayning oxirida Xi Jinping bilan ekran suhbati o'tkazganda 12. ayning 30. kuni o'tkazganda Xi Jinpingni Moskvani ziyorat qilishga taklif qilgan. O'xshashli navbatda Beijing bilan Washington Amerika Qo'shma Shtatlari davlat ishlar kotibi Antony Blinkenning mushafta oxirida Jungoni ziyorat qilishiga tayyorlik qilyotdi. Hozirgacha Jungoda aloqador taraflar bu ziyorat kun tartibi to'g'risida bir narsa demadi. Rusya Xalqlar do'stligi instituti strategik tadqiqot o'rni siyosat analizchisi Andrey Gromyko Janubning Sahara gazetiga mundaq ko'rsatdi. Beijing taraf dal hozir Washingtonning besimiga duch keldi. Tunigan bizlarga nimliqliksiyada, muhokamada hamliksiyada. Bu yerda bir gap bor, Amerika Qo'shma Shtatlari besim ishiltiyotdi. Şuna muşa besim aslında Reis Xi Jinping Moskvani ziyorat qilyotdi. Çünkü Beijing Bahar'ның tahriri dedi ki, Çinvijen dedi ki, bu Moskvani ziyorat qiladigan vaqt emasdi dedi. Bu yerda bir besim bor dedi. Bugün bu yerda nima deydi qaranglar? Beijing taraf dal hozir Washingtondan besimiga duch keldi. Rusya bilan orliq saqlash talab qilindi. Bu yerda qaltis eg'ir qo'yilgan bir jumlada eg'ir intayin murakkab masala va vatandoshim. Rusya Jungo
Cungo Rusiyadan endi aralıq saqlaydığı vaqt yetdi, toşdu, 80 yıl toşdu. Rusiya Cungo ittifaqlığı, Cungo Rusiya ittifaqlığı 80 yıl toşdu, yeter endi. Yeter endi. Rayın dairesi bu iki çoğun devlet birleşip, rayın dairesi ki az sallıq deyilgen milletlerini yaki, küçük milletlerini bozak etip kelgili 80 yıl toşdu, endi bu vakit toşdu, yeter endi. Ne mi deydi o? Washington'dan besimiga duch keldi. Rossiya bilan aralıq saqlash talab qilin. Xi Jinping bolsa Rossiyada xata təsirat bulup qalmasını ümid qılıdı. Hem şundaq hesaplaydı. Amerika del hazır Rossiya bilan Cungo o'rtasida bir meydan soğuk münasibetle uruşu şeklinde bölünüş ve parçalanish paydo qilmoqchi bo'lyapti Rossiya bilan Cungo o'rtasida. Amerikaga shuna qilmadi siyosat, bu strategik manfaat, bir davlatning ulug' manfaatida Amerika uchun aytganda. Agar kerak bo'lsa Amerika shunda qiladi albatta vatandosh.